Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisiz? Sizlar tuzumisizlar? O'tgan videolarimda qorasini ko'rsatgandim, men oqini ko'rsatmayman. Bu ham feruzada naliychi bo'ladi. Mana mablarda toshlari bor. Ko'rganingizda yaltirab turibdi. Daljigabanda modelimizni. Seriyada qizlar aytib o'tganimda ikkita medium large bor. Nargisda eski bor edi ustimda, qorasida. Hozir medium kiyganman. Bu medium razmer. И buni elkasi bor. 2 santimetr farqi bor bularni. Juda ham yumshoqqina, ichi HBshka qizlar buni. Usti stretch, ya'ni tortiladigan. Juda ham chiroyli modelimizni ko'rganingizda. Mashlarni hammasini Toshkentdan olsangiz bo'ladi qizlar, naliychi bo'ladi. Bundan hozir bormi yo'qmi bilmayman-u, lekin men 4 tadan seriyada 3-3 edi. 6 tasini oldim. 2 ta eskasini olib qoldim. Uni boshqa klientimga jo'nataman, chunki ularga juda ham yoqqandi, ularga ko'rsatgandim. Keyin Feruzaga ham qo'shib jo'natib yubora qolaman dedim. O'shaning uchun Feruzadan ham borib olsangiz bo'ladi. Ko'rganingizda juda ham chiroyli. Toshlari ham nejni. Со вкусом сделано, хулас. Заказ qilmoqchi bo'lsangiz, menga yozsangiz bo'ladi lichkamga. Telefon nomerimni sarlohamga yozib qo'yaman. O'sha yerdan nomerimni olib, bemalol yozsangiz bo'ladi. Toshkentda xudo xolisa nalichida bo'ladi qizlar. Allohga omonat bo'linglar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rish inshaalloh nasib qilsin.